hamma hammaga assalomu alaykum azizlar kanalimga xush kelibsiz mana sizlar bilan bir pasta o'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili dan video darsliklarining qoq yarmiga ham kelibmiz ya'ni mana bu to'plamning chunki bilasiz darslarimiz ya'ni mana shu to'plam 35 ta darsdan iborat bugun esa biz sizlar bilan 18 darsimizni o'tamiz va bugun men sizlarga ingliz tilida polite bo'lish ya'ni muloyim bo'lish mulozamat ko'rsatishni o'rgatmoqchiman ko'pincha iltimos qilayotganingizda ya'ni ə, bu insondan yaxshilik so'rayotganingizda aynan mana bu so'zni ishlatayotgan bo'lishingiz mumkin yoki ishlatishganini ko'rgan bo'lishingiz mumkin ya'ni do'stlarimizga biz can you do me a favor? menga yaxshilik qila olasanmi ya'ni mana buni qilib yubora olmaysanmi? deyishdan avval can you do me a favor? deymiz lekin rasmiyroq yoki begonaroq insonlarga biz can ni ishlatishimiz mumkin emas shu hollarda biz could you do me a favor? would you do me a favor? favorni ishlatishimiz mumkin <coughs> yoki to'g'ridan to'g'ri yordam berib yuborolmaysanmini could you help me can you help me would you help me deyishimiz mumkin deylik o'zingizga notanishroq bo'lgan bir yerdasiz va u yerda faqat ingliz tilida ingliz tilida gapirishadi va o'sha qidirayotgan narsangizni aytib yubora olmaysizmi mana shu narsa yoki eng yaqindagi a, metro stantsiyasi, ostanovka avtobus bekati

deylik uyingizga sizga yaqinroq bo'lgan qarindoshingiz mehmoningiz keldi va tushlik qilib bo'lganingizdan keyin stolni yig'ishtirish idish tovoqlarni yuvishda undan yordam so'ramoqchisiz va shunda siz "If you you don't mind, would you help put the the dishes into dishwasher?" desangiz ham bo'ladi va mana bu don't mind don't care bilan bir xilligini biladiganlar diqqatiga ya'ni uh, don't mind manga farqi yo'q don't care ham menga farqi yo'q degani lekin aynan mana bu if you don't mind esa if you don't care bilan bir xil emas ularni adashtirib yubormang okay ya'ni uh, manol kelmasa idish tovoqlarni idish uh, yuvadigan mashinaga qo'yib yuborolmaysizmi ma degandadeyish mumkin emas agar kimdir bilan qo'ng'iroqlashayotgan bo'lsangiz telefonda suhbatlashayotgan bo'lsangiz va ikkinchi liniyadan kimdir sizga qo'ng'iroq qilib qolsa yoki biror boshqa bir ishingiz chiqib qolsa um, birozdan keyin 10 daqiqadan keyin 5 daqiqadan keyin qo'ng'iroq qilib yuborsam maylimi demoqchi bo'lsangiz. If it's not a problem, can I call you? Could I call call you? you Could back in 10 minutes? bo'lsangizdeyishingiz mumkin ya'ni agar muammo bo'lmasa o'n daqiqadan keyin qo'ng'iroq qilib yuborsam maylimi degan bo'lasiz agar u bu yerga bir qancha kunga ketayotgan bo'lsangiz va uyingizda g'amxo'rlik uh, qilinishi kerak bo'lgan gullaringiz kuchugingiz mushugingiz qandaydir bir hayvoningiz bo'lsa siz qo'shningizdan ularga g'amxo'rlik qilib turish suv quyib turish ovqat berish mana shunday iltimoslarni aynan mana bu iboralarni ishlatgan holda iltimos qilishingiz mumkin if you you get a chance could you water our plants yoki agar bu unchalik muhim emas bo'lsa masalan deylik um, gullarga suv quymasa ham bo'lsa shunda uh, mana shu if ni o'rniga when ni ishlatsangiz bu narsa unchalik ham muhim bo'lmaydi ya'ni if you get a chance emas balki when you get a chance desangiz mana shu unchalik muhimmasligi tushuniladi yana do'stingizdan kursdoshingizdan yoki ishxonadagi hamkasbingizdan biror narsani sizga masalan deylik yuborishlarini o'rningizga qilib yuborishlarini hmm, iltimos qilmoqchi bo'lsangiz siz aynan mana bu iborani ishlatib iltimos qilishingiz mumkin ya'ni when you have a moment when you have a second ya'ni bir bosh daqiqangiz bo'lib qolsa degan ma'noda when you have a moment when you get a moment when you get a second when you have the second a second when you have a second can you yaqinroq insonlarga could you rasmiyroq bo'lgan insonlarga ya'ni aslida unaqa katta farq ham qilmaydi Can you can you send me those documents? When you get a moment when you get a second. when you have a moment, when you have a second. could you can you blah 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 together. <muching> <muching> ko'chaga chiqdingiz lekin bugun siz avtomobilsiz kelgansiz va shunda hamkasbingiz chiqib kelyapti va undan meni uyga tashlab qo'ya olmaysizmi bugun deb iltimos qilish uchun qilmoqchi bo'lsangiz yes? by any chance could you give me a right today deyishingiz mumkin ya'ni give a right kimnidir olib borib qo'yish by any chance can you give me a right work to home today bugun meni ishdan uyga olib borib qo'ya olmaysizmi deb iltimos qilgan bo'lasiz agar siz bo's bo'lsangiz ya'ni qandaydir bir tashkilotda qandaydir bir lavozimga ega inson bo'lsangiz siz mana bu gapni aytib o'zingizni pa ə, personal assistant, yoki qo'l ostingizdagilarga ish buyurishingiz va ayni vaqtda muloyim bo'lishingiz mumkin I'd appreciate. kimni esida i depreciate esingizdami de mana bu i apprecsiate o'tgandika ya? ya'ni kimgadir uh, tashakkur bildirayotganimizda i appreciate deb ishlatamiz lekin bu yerda e'tibor bersangiz I'd. d d i apreat turibdi ya'ni bu i would appreciate ya'ni minnatdor bo'lgan bo'lardim degan ma'nodagi ibora agar hisobotni bugun kechqurungacha qilib topshirsangiz men buni juda uh, qadrlagan bo'lar edim degan ma'nodagi yeah. gap i'd appreciate if if you could, if you could would have done this this report by this afternoon <tune> agar do'stlaringiz bilan biror bir yerga borishni rejalashtirib qo'ygan bo'lsangiz va nimadir teskari ketayotgan bo'lsa va o'sha narsani o'rniga boshqa narsani taklif qilmoqchi bo'lsangiz masalan deylik siz piknikka borishni rejalashtirib qo'ygansiz lekin yomg'ir yog'moqchi va shunda siz What if we reschedule for another day because it's going to rain today? deyishingiz mumkin ya'ni reschedule boshqa kunga ko'chirish ma'nosini bildiradi boshqa kunga ko'chirsak-chi deb taklif qilayotgan bo'lasiz yoki how about if we go bowling instead deyishingiz ham mumkin ya'ni piknikni o'rniga bowlingga borsak-chi deb ham aytishingiz mumkin how about if we bla, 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 bla. agar do'stlaringiz bilan uchrashishni rejalashtirayotgan bo'lsangiz va um, joy tanlash jarayonida bo'lsangiz uh, o'sha şey yerni suratini masalan instagramdan o'sha şey yerni topib guruhga uh, tashlab um, what do you think about this place? desangiz ya'ni mana bu yerga borsakchi degan ma'noda yozgan bo'lasiz agar kimdir bilan suhbat qurayotgan bo'lsangiz va u bu yerga ketishingiz kerakligi esingizga tushib qolsa yoki ketishingiz kerak bo'lsa shunda bo'pti men ketdim ketishim kerak i have to go demasdan balki i don't want to keep you, you" but it was nice talking with deb xayrlashingiz, ya'ni yumshoqqina qilib kechirasiz u, sizni ko'rganimdan xursandman lekin hozir ketishim kerak degan ma'nodagi gapni aytgan bo'lasiz I don't want to keep you. But it was nice talking with you guys. Take care.